Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd sanalar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve selamlar yollagan halde siz azizler bilen dinimizni o'rganish, imonimizni ziyoda qilish ve ahiretimizni obod qilish maqsadida uyushtirayotgan suhbat turkumlarimizni Allah'ın fazli merhameti ve madadi bilen devam ettiramiz. Aziz otaxonlar, akukalar, muhtarama onaxonlar, opa singillar, bugungi suhbatimiz shubhasiz eng muhim mavzu, muhim masala haqida bo'ladi. Bu mavzu nihoyatda muhim va katta mavzudir. O'tgan barcha solih kishilarning maqsadi va matlabi bo'lgan mavzudir. Bu o'ta muhim mavzu qiyomat kuni najot topish masalasidir. Salaf solihlar ko'proq shu haqda bosh qotirishgan. Har birlari qiyomat kuni Alloh azza va jallaga yo'liqqanda najot topish orzusida hayot kechirgan va shunga yarasha amal qilib o'tishgan. Alloh taolo aytadi: "Fa man zuhziha 'anil nari va udkhila al-jannata faqad faz va mal hayatud dunya illa mata'ul g'urur." Parvardigor olam kimni izzat ikrom qilib do'zoxdan qutqargan va jannatga kiritgan bo'lsa, u eng oliy matlabga erishibdi. Dünya hayatı yok bulup getuvchi huzur halovatdir. Sizler bu bilan aldanib qolmanglar. Bu mavzu haqidagi suhbatimizni ajoyib bir voqea bilan boshlamoqchiman. İmam Ahmad rahimahulloh o'z musnadida keltirgan bu voqea bizlarga bu mavzuning ahamiyati nechog'lik büyük, o'ta muhim ekanini bayon qilib beradi. Ummatning asllari, Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bu mavzuga qattiq e'tibor qaratganlarini anglatadi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhudan rivoyat qilingan bu voqea ishtirokchilari 3 kishidan iborat. Bu 3 kishi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ashablari ichidagi eng yaxshilari, eng afzallari. Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob va Usmon ibn Affon roziyallohu anhumlardir. Usmon roziyallohu anhu aytadi: "Yonimdan Umar ibn Xattob o'tibdi. Menga salom beribdi. Men uni o'tganda ham, salom berganda ham sezmabman." Umar roziyallohu anhu Abu Bakr roziyallohu anhuni oldiga borib, "Usmon nima qilganini bildingizmi? Unga salom bersam, alik ham olmadi," dedi. Abu Bakr Siddiq, "Qani yuringchi," deb ikkovlon oldimga keldilar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Ey Usmon, birodaringiz Umar sizga salom bersa, alik olmabsiz," dedi. "Men Umarning o'tganini ham, salom berganini ham sezmay qolibman," dedim. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, "Usmon to'g'ri gapi gapirdi. Uni o'ta muhim ish xayolini band qilib qo'ygan," dedi. "Men ha shunday. Men najot topish haqida ko'p o'ylab yurardim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etib qoldilar. Men esa o'z zotdan najot topish haqida so'ralmay qoldim." Shunda Abu Bakr, "Men bu haqda so'ragan edim," degan edim. "Men ota-onam sizga fido bo'lsin. Siz odamlar ichida bunga eng haqlisiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu haqda nima deganlarini bizga aytib bering," dedim. Abu Bakr roziyallohu anhu dedi: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu haqda bunday degan edilar. Men amakim Abu Tolibga qabul qilishini taklif qilganimda u rad etgan kalimani, ya'ni la ilaha illallohni kim mendan qabul etsa, shu unga najot bo'ladi." Bu voqea bizlarga ashobi kiromning najot topishga bo'lgan e'tiborlari, uning o'yida ne ishonli bosh qotirganlarini tasavvur qilish imkonini beradi. Bir o'ylab ko'ring. Bu 3 sahoba kim? Bu 3 sahoba eng sahobalarning ulug'laridan. Jannat bashorat berilgan sahobalar. Jannatligi shu dunyoning o'zida aniq bo'lgan sahobalar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularni jannat ekaniga guvohlik berganlar. Lekin shunga qaramay ular najot topish haqida o'yga botdilar, g'amga cho'mdilar. Hatto Usmon roziyallohu anhu bu haqda qattiq fikr yuritib qolganidan birodar Umar roziyallohu anhuni yonidan o'tganini ham, salom berganini ham sezmay ham qoldi. Shuning uchun salomga alik ham olmadi, chunki u eshitmadi, sezmadi. Shu qadar o'yga botgan edi. Holbuki jannat bilan bashorat berilgan sahobalardan biri edi. Hozir kunimizda biz bilan ham ana shunday holat yuzaga kelishi mumkin. Bo'lib ham turadi. Ya'ni yonimizdan bir tanishimiz o'tib salom berishi, biz uni o'tganini ham, salom berganini ham sezmasligimiz mumkin. Xuddi shunaqa. Biroq buni sababi
dünyevi bir iş bilen ya telefon bilen meşgul bo'lganimiz bo'ladi. Azizlar, her birimiz najot topish, najotga erish haqida jiddiy o'ylashimiz, bosh qotirishimiz zarur. Qiyomat kuni do'zoxdan saqlanib jannatga kirish uchun astoydil harakat qilishimiz, qiyomat kuni najot topishimizga sabab bo'luvchi amallarni bilishimiz, o'rganishimiz va amal qilishimiz vojibimizdir. Shunda Allohning fazli karami bilan mana shunga erishamiz inshaalloh. Quyida qiyomat kuni najot topish sabablarining eng katta va eng muhimlari haqida suhbatlashamiz. Shularni birma-bir zikr qilib o'tamiz. Qiyomat kuni najot topish sabablarining eng avvali tavhid. Ya'ni Alloh taoloni bir deb bilish va ibodatda faqat Allohning roziligini istashdir. Bu haqda yuqorida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari o'tdi. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Men amakim Abu Tolibga qabul qilishni taklif qilganimda u rad etgan kalimani, ya'ni la ilaha illallohni kim mendan qabul etsa, shu unga najot bo'ladi. Tavhid najotdir. Tavhidsiz najot yo'q. La ilaha illalloh tavhid kalimasidir. La ilaha illallohsiz najot yo'q. Lekin bu kalimaning ma'nosini bilmay, uni muqtazosiga, ya'ni la ilaha illalloh taqozo etgan tavhid va ixlosga amal qilmay, quruq o'zini talabis qilish bilan kishi najot topa olmaydi. La ilaha illalloh qachon foyda beradi? Qachonki bu kalimani etuvchi ma'nosini bilib yetsa, bu kalima taqozo etgan ishlarga amal qilsa va sidq tildan etsa, shundagina foyda beradi. Va qiyomat kuni do'zoxdan najot topib jannatga kirishiga sabab bo'ladi. Ma'nosini bilib, ilm bilan yetsa, buni qodam nasroniylar yo'lidan chiqqan bo'ladi. Ya'ni nasroniylarga o'xshab qolmaydi. Chunki nasroniylar ilmsiz amal qiladilar. Bu kalima taqozo etgan ishlarga amal qilib yetsa, amal bilan yetsa, yahudiylar yo'lidan chiqqan bo'ladi. Ularga o'xshab qolmaydi. Chunki yahudiylar biladilar-u, amal qilmaydilar. Sidq dildan yetgan bo'lsa, munofiqlar yo'lidan chiqqan bo'ladi. Ya'ni munofiqlarga o'xshab qolmaydi. Chunki munofiqlar bilasizlar, shu dillarida bo'lmagan narsani sohir qiladilar. Dili boshqa, tili boshqa. Tilida musulmon, dilida kofir. Qur'on oyatlari va hadis shariflar shuni ko'rsatadiki, tavhid kalimasi bo'lmiş, mana shu la ilaha illallohni aytuvchi kishi qachonki bu kalimani kitobi sunnat dalolat qilgan barcha shartlarni maromiga yetkizgan, to'liq qilgan holda aytgan bo'lsagina unga nafi yetadi va qiyomat kuni Alloh taolo huzurida najot topishiga sabab bo'ladi. Tobiylar olimlardan bo'lgan Vahb ibn Munabbih rahimahullohdan la ilaha illalloh jannat kaliti emasmi deb so'rashganida, ha shunday, jannat kaliti, la ilaha illalloh jannat kaliti, lekin kalitni tishlari bo'ladimi? Kalitni tishlari bo'ladi. Tishlari bor kaliting bo'lsa, eshik ochiladi. Bo'lmasa ochilmaydi deb javob bergan. Ya'ni bu bilan la ilaha illallohning shartlariga ishora qilgan edi. Qur'on va hadislar la ilaha illallohning 7 sharti bor ekanligiga dalolat qiladi. La ilaha illallohning 7 sharti bor. Mana shu shartlar topilsagina bu kalima qabul qilinadi. La ilaha illallohning 7 sharti mana bu quyidagilar. Birinchisi ilm. Ilm jaholatni teskarisi. Ikkinchisi ishonch. Ishonch shak va gumonni teskarisi. La ilaha illalloh desa-yu, lekin qiyomat bormi o'zi, ko'rganlar bormi, kimdir qaytib kelganlar bormi, o'lgandan keyin jasadimni mayda-mayda qilib tashlamaydimi degan mana shunaqa gumonda bo'lsa, shakda bo'lsa, bu qabul bo'lmaydi tabiiy. Tilida men la ilaha illalloh degani bilan. Qabul qilish rad etish teskarisi. Shariat ahkomlarini rad etadiganlar bor. Yani namoz o'qimasa ham bo'ladi deydi. To'rtinchisi inqiyot, ergashish. Inqiyot tark etish teskarisi. Sidq, rostlik. Sidq yolg'onni teskarisi. Ixlos. Ixlos bu shirk va riyoni teskarisi. Bizda la ilaha illalloh deydi, lekin qabrlarga borib, qabrparastlik borib, qabrlardan so'raydi. Farzand yo'li, farzand talab qilgan, bemorlar shifo so'ragan, o'sha qabrda yotganni borib, qabrini aylanadi, tavob qiladi, yuz ko'zini so'radi va hokazo. Shirk amallari shuni bilib qilayotgan bo'lsa, Alloh asrasin, bu shirk amalini qilgan mushrik inson bo'lib qoladi. Men tilida la ilaha illalloh desin,
buna şu la ilahe illallah degani foyda vermaydi. Nega? Chunki u la ilahe illallohi sharti bo'lgan ixlos yo'lida. Shirk bor uning amalida. Va 7-si muhabbat. Muhabbat yomon ko'rish teskarisi. Shunaqa odamlar bor, la ilahe illalloh deydi, musulmonman deydi, ota-onam musulmon bo'lgan deydi, lekin musulmonlarni yomon ko'radi. Shariatni, amallarni yomon ko'radi. Ro'zani yomon ko'radi. Voy, ro'zi kelayotgan bo'lsa yuragi siqiladi. Namozni yomon ko'radi. Soqolni yomon ko'radi, hijobni yomon ko'radi. La ilahe illalloh deb tilida quruq aytganning foydasi bo'lmaydi bunaqa odamga. Mana shu 7 shartni olimlardan birlari bayt qilib, ilmdir, so'ngra ishonch, so'ng qabuldir. Bo'ysunmoq yana bir sharti buldir. Yana shart sidqu ixlos va muhabbat, seni Robbim muvaffaq etsin albat deb yodlab olish uchun oson qilib bayt qilib yozib qo'ygan. Alloh rozi bo'lsin. Shu o'rinda eslab o'tish zarur. Bu shartlar bu qalb ishi. Biron bir odam tavhid kalimasini aytgan kishi mana shu shartlarni yoddan bilmaydigan bo'lsa, uni musulmon emasligida ayblab olmaslik kerak bo'ladi. Tavhid kalimasini aytsa ham musulmon haqiqiy musulmon, lekin shu shartlarni tartib bilan yoddan bilmasligi mumkin. Lekin qalb bilan tasdiq etadi, amal bilan ko'rsatadi. Bu bunaqa kishi yoddan bilmasligini sabab qilib la ilaha illallohni aytganing senga foydasi yo'q deb unga hukm qilib olmaslik kerak. Qalbga taalluqli ishlarda ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Lekin la ilaha illalloh deb tili bilan aytsa-yu, ammo uni ma'nosini ham bilmasa, nima deyotganini o'zi bilmasa, oxirat bormi-ku o'zi deb shak gumonda bo'lsa, shariat ahkomlarini rad etsa, dinga ergashmasa, shirk amallar qilib yursa, musulmonlarni yomon ko'rsa, bunaqa kimsani la ilaha illalloh deb kalimasini tili bilan quruq aytganning foydasi bo'lmaydi. Alloh taolodan qiyomat kuni yuzlarimizni yorug' qilishini, do'zoxdan saqlab jannatiga kiritishini so'rab qolamiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar yo'llagan holda suhbatimizga yakun yasiymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka va atubu ilayk. Va sallallohu va sallama baraka ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.